Do'stlar, kuniga uydan chiqmasdan 2000-3000 rubl topishni istaysizmi? Unda kommentariyadagi silk orqali FUT65 promo kodini yozib ro'yxatdan o'ting va hozirning o'zida 5000 rublgacha bonusga ega bo'ling. Keyin esa bemalol pul ishlashni boshlang. Agar bizning aytganimizga tushunmagan bo'lsangiz, menga Telegramdan yozing. Hammasini o'zim tushuntirib beraman. Qanunda biz videorolikni boshladik. Ayyo, assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi va qaynoq xabarlari bilan Futbol olami kanali. Agar sizga tezkor futbol yangiliklari kerak bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Shunda sizga tezkor futbol yangiliklari yetib borib turadi. Barcha e'tibor uchun katta rahmat. Videorolikni boshladik. Real hujumchisi Karim Benzema o'zining YouTube'dagi kanal orqali muxlislar bilan suhbatda bir nechta qitmir savollarga javob berdi. Savol: Sen bilan birga o'ynagan eng yaxshi futbolchi? Benzema javob berdi: Bunga javob berish qiyin. Men Cristiano, Kaka, Raul Ramos bilan birga o'ynaganman. Ulardan birini tanlay olmayman. Savol: Oltin to'p haqida o'ylaysanmi? Javob: Albatta, doimo yoshligimdan buyon, lekin buning uchun har kuni kuyib pishmayman. Savol: Sevimli 11 nafar futbolching? Javob: Real tarkibi. Jahonning eng kuchli 3-ta futbolchisi. Bilmadim, chunki futbol juda tez rivojlanmoqda. Butun mavsum davomida juda yaxshi o'ynab, yakunda jamoang bilan sovrin qo'lga kiritishing kerak. Chempionlar ligasidagi 4-ta sovrinni jahon chempionligiga almashtirgan bo'larmiding? Yo'q, hech qachon. Sen to'qnash kelgan eng yaxshi himoyachi Ramos va Varan. Men ularga qarshi har bir mashg'ulotda o'ynayman. Kim bilan birga o'ynashni istarding? Ronaldo va Zidane. Jahonning eng kuchli 5 nafar dribling ustalari. Neymar. Shuning o'zi yetarli, boshqasi kerak emas. PSG hujumchisi Mauro Icardi jamoadoshlari Neymar va Kylian Mbappe haqida o'z fikrini bildirdi. Aslida Neymar hamma tasavvur qilganidek yomon inson emas. Uning qandayligini biz yaxshi bilamiz. Insonni yaxshi bilib olganingdan keyin u bilan yaxshi munosabat o'rnatish mumkin. Neymar esa ommaviy axborot vositalarida yozilgandan butunlay boshqacha odam. U hamisha quvnoq va atrofdagilar bilan munosabatni yaxshi qiladi. Inson samimiy bo'lishi muhim ahamiyatga ega, chunki biz katta oilamiz. Neymardagi yaxshi kayfiyat bizga o'zimizni yaxshi his qilishga yordam beradi. Neymar haqida aytgan barcha gaplarim Mbappega ham tegishli. U hali yosh, lekin ulkan natijalarga erishdi. Yoshiga nisbatan ancha ulg'aygan. Uning xulqi ham jamoadagilarning kayfiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi, dedi Icardi Fransiya futbol nashriga bergan intervyusida. Rossiyaning Zenit klubi Branislav Ivanovich bilan rasman xayrlashdi. Serbiyalik futbolchi Peterlikda tarkibida 3 yil to'p surdi. Ivanovich Zenit tarkibida 125 ta uchrashuvda maydonga tushishga ulgurdi. Himoyachi bo'lishiga qaramay, 12 ta gol kiritishga muvaffaq bo'ldi. Peterdagi faoliyati davomida 2 marta Rossiya chempionligini va 2 marta Rossiya kubogini qo'lga kiritdi. Taxmin qilinishicha, Ivanovich katta ehtimol bilan APLga qaytadi. Uning xizmatiga Everton klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelottining shaxsan o'zi qiziqish bildirmoqda. Calcio Mercato portalining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Italiyaning Inter klubi futbolchisi Ivan Perisic faoliyatini Angliyada davom ettirishi mumkin. Eslatib o'tamiz, futbolchi joriy mavsumni ijara asosida Myunxenning Bavariya klubi safida o'tkazdi. Biroq myunxenliklarning uning transferini to'liqli sotib olish rejasidan voz kechdi. Unga Londonning Tottenham klubidan taklif bor. Jumladan Perisicga Jose Mourinhoning shaxsan o'zi qiziqish bildirmoqda. Agar 34 yoshli xorvatiyalik futbolchi uchun 20 million euro to'laydigan klub topilsa, Inter bunga qarshi ko'rsatmaydi. Ermundo Deportivo nashrining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Interning argentinalik hujumchisi Lautaro Martinez Barcelona klubiga ko'chib o'tishni keyingi yilgacha kutishga rozi. 22 yoshli hujumchi shu yilning yozida Camp Nou'ga ko'chib o'tishga qarshi emasdi, biroq milanliklar o'z futbolchisining transfer narxini tushirishni xohlamadi. Bu esa koronavirus pandemiyasi sababli yuzaga kelgan inqiroz tufayli kataloniyaliklarga ma'qul kelmadi. Inter Martinez bilan 2023 yilgacha bo'lgan shartnomani yana uzaytirib, keyingi yil yanada qimmatroq sotishni mo'ljallayotgandi. Milan Fiorentina himoyachisi Nikola Milenkovichga qiziqish bildirmoqda, deya xabar beradi La Gazzetta dello Sport nashri. Manbaga ko'ra, 22 yoshli futbolchining agenti aloqa uchun Rossiyaning vakillari bilan muzokaralar olib bormoqda. Eslatib o'tamiz, 2019-2020 yilgi mavsumda Milenkovich Fiorentina safida 39 ta o'yinda maydonga tushib 4 ta gol urdi. Transfermarket.com himoyachining narxini 24 million euroga baholamoqda.
Barselona hujumchisi Antuan Grizman umumiy guruh mashg'ulotlariga qaytdi. Bu haqda Goal nashri yozmoqda. Futbolchi 11 yil kuni Valladolidga qarshi o'yinda jarohat olgan edi. Shu sababli Grizman La Liganing so'nggi o'ylarini o'tkazib yuborgandi. Barselona allaqachon ta'tildan qaytgan va Yevropa Chempionlar Ligasi play-off o'yinlari uchun tayyorgarlikni boshlay yubordi. Barsa 8-avgust kuni Yevropa Chempionlar Ligasi nimchorak final bosqichidan o'rin olgan Napoliga qarshi javob o'yinini o'tkazadi. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.